Bomdodga uyg'otmasa, turing, qo'shiling, boring jamoatga. Hamma rijollar jamoatga qarab chiqib ketyapti. Siz nima qilib o'tiribsiz bu yoqda? Biz uyda o'qiymiz, siz boring jamoatga chiqing deb chiqarib yuborganlar haqiqiy baxtli, solihasiga uylanyapti. Bunaqasini qadriga yetish kerak. Bomdodga chiqarib yuborayotgan xotinni mahkam ushlash kerak. Juda chiroyli bo'lmasa ham, qo'li shirin bo'lmasa ham, u inshaalloh jannatga olib kirib ketadi u. Allohga shu bomdodga uyg'otish yoqib qolgan bo'lsa, o'sha sababli ham kirib ketib qolmaveradi jannatga. O'shaning uchun shunaqa ayolga kim ega bo'lgan bo'lsa, u eng solihasiga, eng yaxshisiga ega bo'libdi. Chiroyli bo'lsa, ko'zlarni qamashtirsa, ertalab tursangiz uxlab yotsa, turg'izsangiz ham turmasa, endi u yaxshi emasda. O'shaning uchun hamma tarafini olib, chiroylisi ham kerak endi. Hammasini qo'shib jamlaganda payg'ambar alayhisalom aytganlar: "Fazfar bizatiddin taribat yadak." Diyonatlisini tanla, bo'lmasa qo'lingni turpoqqa urasan dedilar. Xullas, dunyo hayotimizni aldab qo'ymaslik kerak. Xulosa shu.